siz ana bankdan kreditiz bor ekan, mana bu bankdan kreditiz bor ekan, o'tdan bunaqangiz bor ekan, MIBdan qarzingiz bor ekan, yana boshqa narsadan qarzingiz bor ekan, ya baraka topkirlar. Mingta bahona qilib nima qilasizlar? Beringlar. Chet elda bitta odam 3 ta, 4 ta, 5 ta bankdan kredit olishi mumkin. Baraka topkirlar. Kreditni 5 ta joydan oladimi? 10 ta joydan oladimi? Registratsiya qilib olmoqdimi? O'sha fuqaro ishi yurishib ketish uchun pul oladi. Kimdir pirojka olib sotadi, kimdir somsa olib sotadi, kimdir taksichilik qiladi. Baraka topkirlar. Markaziy bank rahbariyatiga men hammasiga aytaman. Bunaqa tijorat banki yo yana boshqa banklarga bunaqa ma'lumot berishga hech kimni haqqi huquqi yo'q. Kredit 5 ta joydan oladimi, 10 ta joydan oladimi, o'sha fuqaroga beringlar. Rossiya, Yevropalikdan so'radim. Nechta joydan kreditim borsa, u nas ne tak, u nas ne imeet prava какой-то банк дать данные. Men bitta joydan 100 million olganman deydi. Bitta joydan 40 million olganman deydi. Bitta joydan yana 200 ming dollar olganman deydi. Bank xodimi doim yutuqda, doim yutuqda, yutuqda, yutuqda. Mana shu koronavirus paytida bir xayriya ham qilinglar. Milliard necha yildan beri 36%, 37%dan beri foyda olmoqchilar. Bank endi yutqizmayapti-yu, baraka topkirlar. Ozgina xayriya ham qilinglar. Iltimos. Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston fuqarolari, mutasaddi tashkilot rahbarlari, Markaziy bank rahbarlariga taklifim bor edi. Men Qibray tuman xalq deputatiman. Xalqdan juda ko'p murojaat tushyapti. Bank siri degan narsa bor-da, bank siri. Hozir koronavirusdan keyin 6 oy, 8 oy, 1 yillab odamlarni tadbirkorligi, quvvatgan ishlari hammasi to'xtab qoldi. O'zingizlarning xabaringizlar bor. Ko'pchilik 20 million, 30 million o'rni Rossiyada o'qityapti, Grozniyda o'qityapti. O'sha o'zimizni mutasaddi tashkilot rahbarlariga bitta narsa qilardim-da, bank siri degan narsa bor-da. Bank siri bo'yicha hozir 80-90% O'zbekiston xalqi kredit hisobiga yashayapti, kredit hisobiga o'zini tijoratini qilmoqchi, kredit hisobiga bolalarini o'qityapti, kontraktlarga, kredit hisobiga Rossiyaga, Grozniy, Chechenistondagi bolalarini o'qishiga, kiyimiga, o'sha yerda turishiga, oziq-ovqatiga, kontraktiga pul to'lash maqsadida kredit olingan. Lekin mana koronavirus paytida ko'pchilik ishga chiqa olmay, ta'minot to'xtab, ko'pchilik ishsiz qoldi, ko'pchilik biznesi to'xtab qoldi. Kimmidir o'sha 30 million, 40 million kredit olib, kontraktni to'lash anaqasi uzilib qoldi. Qiynalib qolishdi xalqimiz. Lekin yana borishyapti deb bizning xalqimiz tirmashib, dokumentlarni yig'ib banklarga, tijorat banklariga, Xalq bankiga, yana boshqa banklarga borishganda dokumentni topshirib keting deyishyapti-da. Bechora insonlarni men kuzatib turibman. Insonlar bolasiga pul jo'natmoqchi. 3 yilgacha misoli o'zigisi topib koronavirus bo'lguncha jo'natib turishgan. Kimdir mashinasini sotgan, kimdir molini sotgan, kimdir uyini sotgan. Bir xonalikka ko'chib borgan. Hozir koronavirus paytida vofishim hammasi o'tirishdi. De, men o'zim kuzatdim. Menga o'zingizga murojaat qilib chiqishyapti aholi. Nima deyshyapti? Olim aka, o'zi davlat qonuni bo'yicha bank siri degan narsa bor-da. Bitta bankdan borib yugurib kredit olaylik-chang, bor markaziy bankdan ma'lumot jo'natishyapti-da, sizni boshqa yerda kreditingiz bor ekan, u yerda kreditingiz bor ekan, biz kredit bera olmaymiz deb. Bir hafta, bir oylab yurgan insonlarni qaytarib yuborishyapti. A bu Rossiyada ham, Yevropada ham, chet ellarda ham inson bitta inson yo ikkita yo uchta joydan kredit olish mumkin. Men hozir arifmetikaga hisoblab beraman. Shu mahallagacha hozir puli qolmadimi, bor yo pulini kontraktga to'lashdimi? Yo ishlab chiqarish qilib, yo bitta somsa sotib, pirojka sotib, yo non sotib tirichilik qilishyaptimi?
Yana o'sha koronavirus tugagandan keyin hozir kreditni to'langlar deb kelinyapti. Kreditni to'lash uchun pul kerakmi? 6 oy, 8 oyda qorri yuborishadi-ku. Olgan 20 million, 30 million bolasiga jo'natishgandir, kiyimiga jo'natishgandir, kontraktga jo'natishgandir. Hozir to'laginda bank so'rab kelyapti, talab qilyapti, xat jo'natyapti, sudga chiqaryapti, i borib mulkini olib qo'yishyapti. Bu yaxshi emas. Bu narsaga chek qo'yish kerak. Nimaga? Mana chet elda, Amerikada, Yevropada 2000 dollar, 1,5 ming dollargacha har bitta xonadonga, har bitta insonga tarqatildi, yordam tariqasida. A bizani insonlarga qaror chiqdi. 6 oy, 8 oy sizlar uylarda o'tinglar. Biz sizlar uchun ishlaymiz, biz sizlarga qaraymiz, biz sizlarni boqamiz deyilgan. Qatta bu qanaqasiga boqildi, qanaqasiga qaraldi, kimga yo 10 million yo 1 million pul berildi. To'g'ri, kamkat ta'minlangan, juda kambag'al, juda sharoiti qiyin odamlarga temir daftar qilib, ayollar daftari qilib, kasalmonlarga yordam qilindi. Bu uchun prezidentimizga rahmat. Lekin 80-90% insonlar koronavirusgacha kredit olishgan, oyma-oy to'lab kelishgan hech qanaqa muammo bo'lmagan. Koronavirus boshlangandan keyin ishga chiqmay o'tirishdimi, ko'chaga chiqishi o'zi mumkin emas bo'ldi. Mashinada yurish, taksichilik qilish u to'xtatildi. Yana boshqa tirichilik qilish to'xtatildi. Только bitta meditsina, militsioner, pojarniylar, deputatlar uylardan xabar olish uchun, oziq-ovqat tarqatish uchun yurdik. Qolgan odamlar yurgani yo'q, uyda o'tirishdi. Shuning uchun men Markaziy bankka iltimos qilardim. Va tijorat banklariga. Hozircha berilgan kreditlarni mart aprel oyigacha to'xtatish kerak. Nimaga? Ko'pchilik biznesi to'xtab qoldi, tirichiligi to'xtab qoldi, ko'pchilik taksichilik ham qila olmadi, ko'pchilik novaychilik ham qila olmadi, ko'pchilik ishiga ham borib kela olmadi. Hamma uyda o'tirib topgan o'sha olgan kreditini g'orri ham yuborishadi-yu. Mana yana bitta narsaga taklif. Biznes to'xtagandan keyin poyiz to'xtadi deylik. Misol, poyiz tariqasida men tushuntiraman. Poyiz to'xtadi. Qo'zg'alib, oborot olib, razgom olgunicha bir qanaqadir daqiqa, bir qanaqadir vaqt beriladi-ku. Yo'q bo'lmasa, yuv et to'xtagandan keyin, yuv et yana 500 km, 300 km yurib ketmaydi-ku. Shuning uchun tijorat ham xuddi shunday. Hamma uyda o'tirsin, hamma koronavirus paytida davlatni o'zi yordam qiladi, davlatni o'zi aniqa mablag' beradi, hammaga hech kim qarovsiz qolinmaydi deyilgan. Ma'lum qaysidir kambag'al, qaysidir muhtoj kasalmonlarga insonlarga yordam qilindi, lekin qolganlar o'rta hol va normal hollarni ham mazasi qochib qoldi. Shuning uchun kredit berilayotganda Markaziy bank bank siri degan narsa bor. Menga juda ko'p aholi xalq murojaat qilib kelyapti. Oldin olgan kreditimizni ozginasi qoldi. Biz hozir 16 million, 20 million, 30 million kredit olib, o'shani shartta yopib borib, men buni bitta joydan keyin sekin-sekin ishga tushib ketib, o'sha bitta joy, bitta bankdan qarzdorligi yopmoqchimiz. A shunga ham imkoniyat berishsin deyapti. Imkoniyat berilmayapti. Siz ana bankdan kreditingiz bor ekan, men bu bankdan kreditingiz bor ekan, o'tdan bunaqangiz bor ekan, MIBdan qarzingiz bor ekan, yana boshqa narsadan qarzingiz bor ekan, ya baraka topkirlar. Mingta bahona qilib nima qilasizlar? Beringlar. Chet elda bitta odam 3ta, 4ta, 5ta bankdan kredit olishi mumkin. Bitta biznes to'xtab qoldimi, ikkinchi bankdan olib yetmayapti. Yana yurg'izish kerak. Mana misol, men tadbirkor hisobida. Idish olinadimi? Seli olinadimi? Etiketga olinadimi? Yana ana ichiga masalliqlar solinadimi? Mahsulotlar upakovka qilinadimi? Korobkaga qilinadimi? Joylanadimi? Paka realizatsiya qiladi, pul qaytib kelguncha vaqt o'tadimi? Baraka topkirlar kreditni 5ta joydan oladimi, 10ta joydan oladimi, registratsiya qilib olinyaptimi, o'sha fuqaro ishi yurishib ketish uchun pul oladi, tadbirkorlik qilish uchun pul oladi bu narsani. Shuning uchun men Markaziy bankka shularni taqiq qilishni ma'no qilaman. Bu inson huquqini birinchidan kamsitadi, bu fuqarolik anaqasida ham kodeksida ham ko'rsatilgan. Odamlar, ayollar yig'lab kelyapti, erkaklar yig'lab kelyapti. Biz kredit olay deylikda, oldingi to'lagan kreditimizni shartta to'lab olib, buyog'ini sekin-sekin oyma-oy, mana 20 million, 30 million olsa, 800 ming, 700 mingdan oylikdan to'laymiz, yo ishga kirib to'laymiz, yo yana biznes qilib to'laymiz deyapti. Nimaga imkoniyat bermaysizlar?
Bitta bankki qarzdorligini bu bankdan olib oborib to'lashyapti. Yana qanchadir pul qolyapti. Yana qanchadir puliga kimdir pirojka olib sotadi, kimdir somsa olib sotadi, kimdir taksichilik qiladi, kimdir tirichilik qiladi, kimdir taksi bo'lsa shina olmoqchidir, kimdir anu bitta biznesga bitta un olmoqchidir, shakar olmoqchidir, to'rt qilmoqchidir. Baraka topqirlar. Markaziy bank rahbariyatiga men hammasiga aytaman. Bunaqa tijorat banki yo yana boshqa banklarga bunaqa ma'lumot berishga hech kimning haqqi yo'q. Kredit 5 ta joydan oladimi, 10 ta joydan oladimi, o'sha fuqaroga beringlar. O'sha kreditni olib, ana prosrochka bo'layotgan kreditni boshqa bankka olib topshiradi. Ular uyiga olib yastiqqa qo'yib qo'yganini olinayotgani yo'q. Aslida o'sha foizi 18 oyga yo 36 oyga yo 12 oyga olinayotgan shkala bo'yicha to'lansa, xalqqa ham oson, insonlarga ham oson. 20 million, 30 million olsa 800 ming, 900 mingdan oyma-oy yo oyligidan yo taksichilik qilib yo o'sha yana tijoratini ishga yo'lga solib to'lashmoqchi shu insonlar. Mana Rossiya, Yevropadan men so'radim. Rossiya, Yevropalikdan so'radim. Nechta joydan kreditim borsa, u nas ne tak deydi? U nas ne imeyt prava какой-то bank dat danni. Men bitta joydan 100 million olganman deb. Bitta joydan 40 million olganman deb. Bitta joydan yana 200 ming dollar olganman deb. Bu nima haqqinglar bor? Markaziy bankdan yana bitta bankka, yana bir tenge bankka, yana bir anaqa hamkor bankka, yo bo'lmasa Infin bankka, yo yana boshqa bankka informatsiya berishga, yo bo'lmasa Infin bank, yo bu bank boshqa bankka informatsiya berishga nima haqqinglar bor? Fuqaro kelyapti, yig'lab. Bank talab qilyapti, uje 2 ta 3 ta odam uje yuragi bardosh bera olmay, uyalib mahalladan qo'shnidan yuragi anaqa qilib to'la olmay, vijdon amri bilan qiynalib ko'pchilik o'lib ketyapti. Nima qilmoqchisiz? Inson pul odamga xizmat qilish kerak. Bu vabshe noto'g'ri. Mana hozir fuqarolar, hammanglar mana mana shu masalada hozir menga juda ko'p murojaat qilyapsizlar. Ijtimoiy tarmoqda Yangi yo'ldan kelishyapti, Samarqanddan ko'rishyapti, To'ytepadan kelishyapti, Bekoboddan kelishyapti, Qibray tumanidan kelishyapti, Chinozdan kelishyapti, Sirdaryodan kelishyapti. Baraka topqirlar. Kredit berilayotganda bank siri degan narsa bor. Markaziy bank ham, boshqa bank ham, tijorat bank ham bir-biriga anaqa informatsiya berishga haqqi yo'q. Bu jinoyat anaqa qilinadi bu narsa uchun. Javobgarlikka tortiladi bu narsa uchun. Men o'zim o'sha insonlar murojaat qilib kelyapti. Oka dedim, bir hafta dokument yig'dim, bo'ldi beramiz deb turgan joyda ertasiga berishmayapti dedi. Nimaga? Nima sababdan berishmayapti deb so'rasam fuqarodan. Yo, bular Markaziy bankdan qanaqadir informatsiya olib, anotdan 10 million olgan ekansiz, 2,5 million qarzingiz bor ekan. Ya bu yoqdan 5 million olgan ekansiz, bu yoqdan 300 ming qarzingiz bor ekan deb shu tufayli berishmayapti. Ammo pul yo'qdan bankka kelib so'rayman mana deyapti. Bu bank siri degan narsa nimaga bizani O'zbekistonda qonunda bana qilinmaydi? Hurmatli Shavkat Miromonovich, bank siri deyilgan anaqasi bo'yicha qarorlar chiqqan. Markaziy bankki yo boshqa tijorat banki bir-biriga bank sirini berishga haqqi yo'q. Bu inson haqqini juda bu huquqni pastga uradi. Shu uchun qaysi bankka borilib kredit olinayotgan bo'lsa, kredit beringlar. O'zingizlarning balansingizga, mana sizlarni mush hamkor bankdan olgandir, Infin bankdan olib sizlarnikini yopib ketyapti. Yo'q bo'lsa hamkor bankdan, misol uchun aytaman, yo hamkor bankdan kredit olishyaptida, Infinnikini yopib ketishyaptida, 20 million, 30 millionni olishyaptida, ishi yurishib ketyaptida. 800 ming 900 ming bitta joydan to'lamoqchi. 2 ta 3 ta joydan olgan krediti ozgina qolib ketgan. Nima tufayli qolib ketgan? Men analiz qildim. Analiz qilsam 12-13 oy to'langan. Lekin koronavirus boshlangandan keyin hammaning ishi to'xtagan. Haqiqatan uydagi kreditiga pul davlatdan olmay, hokimiyatdan olmay, hech kimdan yordam olmay shu pul ishlatilib ketilgan. Bu davlatga ham foyda-ku. Shu kreditni olib davlatdan, hokimiyatdan pul so'rashmadi. Shu pulni ishlatishdi. Oilasiga, bola chaqasiga, kiyim kechasiga, dori darmoniga. Nimaga endi boshqa bankdan kredit olaman desa oddiy xalq
Sarson sargarda qoyasizlar. Nimaga? Kelishib olganmisizlar bir-biringizdan yo Telegram grupida bir-biringizga informatsiya tashiyapsizlar. O'sha informatsiya tashigan odam jinoiy javobgarlikka tortiladi. Mumkin emas. Inson huquqini poymol qilishga kiradi bu. Konstitutsiyamizda qattiq belgilab qo'yilgan. Qarorlarda belgilab qo'yilgan. Prezidentimiz tomonidan belgilab qo'yilgan. Bank siri degan narsa. Shu uchun misoli bu bir-biriga bog'liq. 18 oyga kredit olinganmi? 3 oy qoldi. Boshqa bankdan olib, anu 3 oylik qolgan kreditini yopib, mana bu bankikini oyma-oy qilib, yana ozgina dastmas qolishadi. O'sha yo kimdir somsa qilib sotadi, yo kimdir pirajka qilib sotadi, kimdir yo taksichilik qiladi, kimdir tirchiligini qaradi. Bular o'zini o'zi ish bilan ta'minlayapti. Hatta bu shunga yo'l beringlar, o'zini o'zi ta'minlashga davlatdan, budjetdan pul so'rayotgani yo'q, kredit so'rayapti. Hozir koronavirus paytida Yevropada ham, Rossiyada ham, Amerikada ham hamma kredit olingan, kreditlar dars kechirilyapti. O'sha uchun hurmatli Shavkat Miromonovichdan, Markaziy bank rahbaridan shunga qattiq qarashingizni iltimos qilaman. Davlatdan olmayapti, o'zini bo'yiniga, o'zini shundoq anaqasiga qarz olyapti. Kredit olyapti. Foizi bilan 36% to'layapti, 37%gacha to'lashyapti. Insof ham kerak-ku. Hatto shu mahalda o'z xalqingizga, o'z yurtingizga, o'z anaqangizga yordam qilinglar. Mana hozir Rossiyada Grozniyda uy domini sotgan bir onaxon. 3 xonali, 4 xonali Yunusoboddagini sotib, Chilonzordan bir xonali olgan. 3 yilgacha davlatdan hech kimdan anaqa qilmay 3 yilgacha kontraktini to'lagan. 3 yil uje o'qib qo'ydi. O'sha meditsina anaqasini Grozniydan bitirib, O'zbekistonda kelib mutaxassis bo'lib ishlamoqchi. 2 yil qolganda hozir pul top bera olmayapti 20-39 million. O'shanga ijtimoiy tarmoqlarda iltimos qilardim. Chilonzor tumanida o'zini kartochkasi, o'zini hamma telefon nomerlarini beraman. Hozir shu onaxonam chirillab yig'layapti. Kreditga borsam kredit bermayapti deyapti. Odamlardan qarz so'rasam qarz bermayapti dedi. Yo hokimiyatga borsam dedi, hokimiyat pul bermayapti. Nima qilishim kerak? O'g'li o'tdi juda yaxshi o'qiyapti. Juda yaxshi o'qiyapti 4-5ligi. Grozniyda, Chechenistonda o'zi rolting yeb, boshqa hech narsa yemasa ham butun o'qishini kontraktga to'layapti. U bola ham o'qiyapti, ham ishlayapti. O'sha koronavirusga chalingan, shu o'zini riskovat qilib, o'sha yerda maskalar bilan kechqurun ishlayapti dejurusda. Ertalab o'qiyapti. O'zbekiston fuqarosi, yana bittasi Moskvada qolib ketgan. Baraka topkirlar. Kredit beringlar shunaqa odamlarga. Kontraktini to'lasin. Kontraktni to'lash uchun kredit olmoqchi. Hurmatli Shavkat Miromonovich, mana shu insonlar o'zini o'zi o'zbeklar o'zini o'zi eplab ketadi, lekin byurokratizm yo'q bo'lsa, banklarda mana bunaqa noqonuniy ishlar bo'lmasa, haqiqatan bolalarimizga ham kontrakt berib o'qita olamiz. Kreditda agar biz anaqa berilsa, xudo xolasa, bolalarni o'qitishimiz kerak. O'zingiz aytyapsiz, har bitta inson o'qish kerak, o'qish kerak, yana o'qish kerak, o'zini ustidan yana ishlash kerak. Biza ziyoli insonlar, abil insonni, Ibn Sinolarni biza nabiralari, Amir Temurni biza anaqalarimiz, avlodlarimiz. Boburiylarni biza avlodlarimiz. Iltimos, shu xonalarga, shu fuqarolardan tushayotgan murojaatga e'tibor berishingizni so'raymiz. Bank xodimi doim yutuqda, doim yutuqda, yutuqda, yutuqda. Mana shu koronavirus paytida bir xayriya ham qilinglar. Milliard necha yildan beri 36%, 37%dan beri foyda olmoqchilar. Bank endi yutqizmayapti-yu, baraka topkirlar. Ozgina xayriya ham qilinglar. Iltimos. Shuning uchun men iltimos qilardim Markaziy bankdan, bank siri degan narsa bor. Ertadan hammaga shu anaqa telegramma yuborilsin. Bir-biriga informatsiya bergan odam o'sha kuni ishdan bo'shatiladi, jinoiy ish ochiladi deb ana qilish kerak, qaror chiqarilish kerak. Bu oldindan bor, bank siri degan narsa. Tadbirkorlar ham ishlayotganda yo oborotidan bank sirini agar aytsa, bank sirini aytgan odam jinoiy ishga tortiladi deb cho'rnay belli qilib yozib qo'yilgan. Chirilayotgan onaxonlarga, chirilayotgan otaxonlarga, kontraktini to'lamoqchi bo'lgan insonlarga iltimos yordam qilinglar. Juda ko'p insonlar, biz xalq ichida yuramiz, pastda.
o'zi tuman deputatlari eng ko'p ishlayotgan, pastda ishlayotgan deputatlar bo'ladi. Xalqdan har xil murojaat chiqadi. Uy masalasi bo'yicha, kanalizatsiya masalasi bo'yicha, yo'l masalasi bo'yicha, o'qishga kirish, ishga kirish masalasi bo'yicha, kontraktim to'lamayapman deyapti. Azgina xatiyab shu kontraktni bolalari uchun, O'zbekiston fuqarosi uchun azgina sal fidoi bo'linglar. Bu ko'ryapsizlar, milliard puli bo'lsa ham, boshqa puli bo'lsa ham, hammani mana shunaqa qo'li ochib ketyapti. Oligarx bo'ladimi, millioner bo'ladimi, juda katta inson, buyuk inson bo'ladimi, shunaqa qo'li ochib ketadi. Iltimos, mana shu sinovli kunlarda bir-birlarga musulmonni qiyin ishini, musulmon dinimizda o'rgatilgan narsani, Qur'oni Karimda yozilgan narsani qilinglar. Iltimos. Beringlar pul, salladan uylardan olayotgani yo'q shu narsani. I bank siri bo'yicha juda qattiq man turaman bunga. Ertaga men o'sha masalalar bo'yicha bank mudirlariga men zapros qilaman, deputatskiy zapros. Nima haqqingizlar bor bank sirini anaqa qilib bir-biringizga jo'natishingizga. Xalqqa o'sha oymoy oyligi to'g'ri kelyaptimi? Oymoy o'sha oyini to'lab beraman deyaptimi? Beringlar kredit. Bir kunni o'zida beringlar. Yuvarsin o'sha Rossiyaga, Grozniyga o'qiyotgan kontraktini to'latsin. 3 yil o'sha o'qib qo'yishgan. Endi orqaga qaytib kelsinmi? Bitta institutga kira olmasa, borib Rossiyada borib kirsa, Rossiyada mutaxassislardan juda katta narsani o'rganib qaytib kelib O'zbekistonda ishlayman desa, nimaga yo'l bermaysizlar? E'tiboringiz uchun rahmat. Qibray tuman xalq deputati Olim Sulaymonov.